Итак, друзья, представляю вам бойцов «Синий угол» октагона. Бойцу 26 лет, уроженец Республики Узбекистан, Ташкентская область, Бусталыкский район, город Газалкент. Он мастер спорта по грэпплингу и по рукопашному бою. Неоднократный чемпион международных и республиканских турниров по грэпплингу и по рукопашному бою. Тренеры Дархан Хасанов, Альфон Хасанов, спортивный клуб Хасановский, профессиональный рекорд, дебютант Шазабек Джумана. Его соперник, красный угол октагона, бойцу 23 года, уроженец Республики Узбекистан, город Андижан. Он мастер спорта по самбо, неоднократный чемпион международных и республиканских турниров по самбо. Тренер Джахангир Карабаев, спортивный клуб «Карабаевский». Профессиональный рекорд. Дебютант. Поприветствуем. Рахматулла Юлдаша. Бірі грэплинг вакілі, бірі самбо вакілі. Хуляс партерді харекіс күшлік. Бой борасы устунлік. Ташкент вилоят вакілі. Қазір очығы Дадахон Хасановны. Қайырды. Дадахон Хасанов менімчі бұл чекті. Дадахон Хасанов йоқ, көрмейміз. Оны бұл чекті қам. Демак, барча-барча стайор. Шазотбек Жуманов. Көк бұлчекте, қызыл бұлчекте Рахматулла Юлдашев жәң башланды. Бой борасты күстінліктен файдалан ішке қаракет қылады. Шыпқасыз. Жуманов. Қанчалик. Ох, оверхэнд. Кискен рөкшті елді ғоздар басына. چاقط اوچ حرکت لرن آمدن کرش کردن کوری ابتدا میول داشت. میاک لشتر میاد تو زگه. یه نجیب. کتوب ولی اتومان شو چاپ کوله بلند. تنم سس. و آیا قطعش لند سامو وکیله. تیک داون عمل گوشش که. موفق بول مخته. Аван енді партерді ке күрәші вакиллері. Бірі греблинг, бірі самбо. Қайбір ұстын, тейкдаун бар. Хабгард қолады көтішке қарекет қылып көрмоқты. Мақкем үшіліп олген рақибіне. Зарбы үлішке қарекет қылып көрмоқты Рахматулла Юлдашев. زتل شریف جریان دقت بلند کوزتی ابتدا خود جان جخت بلند بوشه قول مخشو بولده و بیل نبیار کوی مخته من ابو پلده فقط بیل چک بیاد من شو داریم کوی چک بیاد جومانوف شازاد بیک بر حرکت نمال گوشت گیان خالد و بارچه از باش نم باش نداد تیکتور گیان خالد جایی دوام میتر شیب جاب راوند کیک راست کوزت اوسس باش لشت حرکت جایی نه دیبیوتانت ایکلیکلرنه ببارو بلن ببلن برگریکت سیزده پوشته. یه نوع یکتاش لانیاب تا تک دان امروز شیرینج ده. تک دام بورکو لیکن گریپلینگ وکیله در خال باغ لیب ترکید آیاق نه باغ لده باغ لده باغ لده رقیب نی آیاق نه لیکن تنسنه چکره باره جده قیم بوله ده مستقیم مشتب ترکده جمانه مستقی
Artyom. Parterda himoyalanyapti. İzzatilla Sharipov vaziyatni kuzatmoqda. Hozir qo'lini ajratishga harakat qilib ko'radi. Va tik turgan holda jangni davom ettirish kerak bo'ldi har ikkisi. Bir yarım dakika vaqt qolyapti. Qo'llar biroz qotib qolgan, darhol siltab yengillashtirishga, bo'shatishga harakat qilmoqda. Undagi bosimni Jumanov va yana takedownga tashlamoqda, ammo bu safar ah, qanday aylantirib oldi. Vaziyatda va endi bog'lash biroz qiyinroq bo'ladi Jumanovga. Rahmatilla yo'ldoshi vaziyatdan foydalanishi mumkin, ammo oyoqlarini balandroq ko'tarishga urinyapti. İmkon qadar balandroq. Grappling vakili. Qarang, qanday oyoqlarini ko'tarishga harakat qilmoqda. Lekin zarba yo'llashga bermaydi. Uchinchi bor chiqib ketdi vaziyatdan, 10 soniya vaqt qolmoqda. Yan jab. Bosh qismiga o'ng qo'lda zarba. Ortidan takedown, raund yakunlangan chog'da. Takroriy lavhalar. Yaqqol zarbalar deyarli bo'lmadi. Deyarli. Taktik kurashga ketishdi, zarbalar mashinada, keyin takedownlar. Ko'proq Rahmatilla Yo'ldosh ijrosida teng kurashga teng kurashimizda kechayotgan bo'ldi. Shifokor qandaydir fikr bildirdi. Jarohat kimdi borligini ochig'i ko'rmadim. Yo'q, jarohat yo'q. Jiddiy. Jang davom ettirish mumkin. Ikkinchi raund. Yana oldinga o'tishga, oyoqqa yopishishga harakat qilmoqda.
qisman uddasidan chiqadimi yoki pot holat yuzaga keladimi? Oktagon chetidan foydalangan holda hozir, ha? E'tibor qarating. Va endi imkon qadar aylantirib tashlashga harakat qiladi, tushunarli. Bir qismidan ushlab olishga muvaffaq bo'lyapti. Oyog'ini o'tkazib olmagan, faqatgina mana endi oyog'ini ham o'tkazib oldi. Mustahkam ammo chiqib ketyapti birinchi holatdan. Ikkinchi holat yuzaga kelishi mumkin. Oyoq o'tkazilgan va hozir endi bo'g'ishga urinaveradi. Tushunarli holat. Ammo aynan tortayotgan qo'lini ushlab turishga muvaffaq bo'lyapti. Aylana bo'lar mumkin. Aylana bo'ldi va endi gardda hujumni davom ettirishi mumkin juman. Faqat o'zi ham chiqib olish kerak. Zarba. Ground and pounddan hujum amalga oshirishga harakat qilyapti. Zatala Sharipov diqqat bilan jarayonga qaramoqda. Yaqinlashdi. Zarba o'tdi. Qiyin holatda qolib ketmoqda Rahmatilla Yo'ldoshov. Biroz qiyin holatda. Zarba berayotgan jangchi ham ko'rinish kerak bunday pallada. Atik turgan holda jang davom ettirish kerak ekanligini Zatilla Sharipov qayd etyapti. Jang davom etadi, ha, jarohat bor. Jumanovda. O'ng qo'l to'g'ridan yo'llangan zarba. Yana chap qo'l o'ng qo'l zarbasi. Ko'proq saqlab qolgandek tasodif uyg'onmoqda. Jumanov oyoqqa tashlandi raqiba. Bu safar biroz tayyorgarliksiz qo'lini bog'lagan holda aylanishga urinib ko'rmoqda. Ammo qoyil. Qoyil bu yerda Rahmatilla Yo'ldoshov. Ammo uch burchak holat yuzaga kelmadi. O'q qilib solindi. Qilib solindi. Chiqib ketdi. Juda murakkab bo'lgan holat. Zarba yo'llayapti. Chuqur himoyada. Rahmatilla Yo'ldoshov. Chiqib ketishning umuman iloji yo'q. Taslim bo'lmayapti. Zatilla Sharipov diqqat bilan jarayonni kuzatmoqda, tirsak zarbalarni ham yo'llamoqda. Biz esa Yo'ldoshovning sekundatlariga nazar tashlaymiz albatta. Juda murakkab holat Yo'ldoshov uchun, juda ham murakkab holat. Yo'q dedi. Sekundant yo'q dedi. Jang davom etiradi dedi. Bu yerda endi chuqur himoya bilan maslikning ham iloji yo'q. Yo'q deyapti sekundantlar. Ikki marotaba Izzatilla Sharipov murojaat qildi hozir. 38 soniya. Bardosh beryapti astoydil. Oxir-oqibat to'xtatyapti jangni Izzatilla Sharipov. Çünkü haddan taşkar ko'p zarba o'tkazib yubordi. Rajab holatda qolib ketgan edi. Qulib solingan noqulay vaziyat. Ko'ngildagidek himoyalanish ham qiyin edi bu holatda. Rahmatilla Yo'ldoshov uchun. Ko'rdik, partada juda yaxshi jang olib borar ekan, ammo bu ham qaysi ma'noda bir omad, mana shunday omad yuz o'girdi, biroz qulib holatga tushib qoldi. Burchak holatini yuzaga keltirdi endi. Bu jarayonda Shahzodbek Juman.
Şahsen benim fikrim sekundantlar biraz avvalroq vaziyatga aralashish kerak edi. Endi bardosh beradi deb o'ylashdi. Albatta vaqt kam qolgan edi, ular ham tushunamiz. Demak, rasmiy jarayon. Итак, друзья, в этом бою во втором раунде, 4 минута 27 секунда с техническим нокаутом. Техника нокаута. Победа одержанная. Боец. И... Синего угла. Шазабек Джуманов. Шазабек Джумановның голы баланд көтәрелмәкте. Кадерле дуслар, тәкрарлап калганны күзәтәсез, ундан соң узак кетмәгез.